Endi o'zimdan so'raverasizda. 10 million so'mga oldim. 10 million so'mga sotaman. Damas sizga do'kon. Qayerda turibdi? Kim 10 million bersa beraman. 647 nima? Bilmayman, nomeriga qaramadim. Esimdan chiqib ketdi. Mana shundoq shundoq oqi. 647 ko'rdim. Bu bilan buni sal farqi bor deb o'yladim. Ha, yoshi farqi bor ekan. Yoshi farqi bor, lekin manalari taglari полный канточка bo'lgan. Ko'rdimda men uni. Necha bo'lsa berasiz? Endi suvatchi faqat канточка ko'radi, boshqa nima ham ko'radi. Endi Boshqa joyga ham qaradingizmi yo'qmi bunday? umuman qaramadim e'tibor. Канточка ga qaradi faqat. Hamma o'z anonsi yetganiga qaradi, aqli yetganiga. Shunday. Ha, suvatchi ekan. Bo'ldi, bering. Necha bersa berasiz, kelishni aytavering. Oxirini? Ha, 15 ming. Yo'q. Necha ber? 20 bo'lsa beraman. Olmaydi degan. Olmasa yana Ketaman de. Apparatlarimni ortib svarkamni qilaveraman. 12 million beraman bo'lsa. Aytdim. Yo, to'g'ri, mashina yomon emas. Ko'rdim. Endi Avtolimiyada so'ralmaydi. Стойка lari butunroq ekan, sal undagidan. Avtolimiyada. Lekin 2003 sotganim 12 millionlik o'sha bilan bir xil ikkovi. O'sha uchun o'sha narxini so'radim. 12 million bo'lsa bering. Mana buni 12 millionga sotaman. Ustiga bir so'm pul qo'ymayman. Kim olsa shu pulga shundoq beraveraman. Yo'q, to'g'ri kelsa jonim bilan, lekin 20 bo'lsa berib, anaqa qilaman, bitta mashina olib 20 chiqaman. 20 mayli, olib ketavering, joningiz sog' bo'lsin. Xohlang shuni olayotgan paytim oling, Nexia'lar olaman desangiz 500 ming so'm qo'yib beraman. Cobaltlar, Gentralar olsangiz 1 million qo'yib beraman, to'g'risida, ustiga. Olavering aka. Qaysi to'g'ri kelsa farqi yo'q. Faqat insof sarida. Ishga eskiroq mashina bo'lsa yaxshida. To'g'ri aka. Tamam, insof sarida aka. Hamma Yomon narsasi. narx aytmadim, 20 dedim. 20 Oxiri. Baland aka. Olanlar qilmaydi. Yo. Avtolik emasa, 21 millionga 14 sotdim man. Qanday bu farqini qilmaydi aka? Baland deyapman. avtolik ishi mumkin yo bir 10 ishi bor. Yo'q, 14 emas, tasavvur qiling. Ko'zingiz oldida tumshuqchalik 2014 da 21 millionga sotdim aka. Endi hozir shu pasti shuni pulini so'rayapsiz. To'g'ri keladi. 15 ming hatto bir aytib ko'ray, bir odamlar balkim olar. Ishingiz hal bo'lib ketsin, lekin u pulni aytmang bundan. Yo'q, Bundan u pullar so'ramang. 20 dan kami ilojim yo'q. Xo'p. 2001 Damas kim olsa 20 million deyaptilar aka. Ko'ringlar agar kimgadir kerak bo'lsa, стойка lari butun ekan, ichki стойка lari ham. Avtolik yemaydi. Yo'q ekan. Telefon nomeringizni necha qo'yib yuboraman Instagramga. 93 93lik 611 611 83 80. 83 80. Kimdir nomerini qo'ysam bittadan aytishyapti. Siz meni tanimaysizmi? Yo'q. Akmal aka o'zim tanishi bo'lsa kerak, qimmat aytyapti, keyin nomerini qo'yib yuboradi, sotish uchunmi deydi. Men sizlarni tanimayman. Men ham sizni tanimayman, men birinchi marta ko'ryapman. Tanishganimdan xursandman. Rahmat. Xafa bo'lmang. Bo'l. Xo'p.